Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. O'zbekiston telekanalida salomatlik formulasi jonli efirda siz bilan birgalikda Nigora Karimboyeva barchangizga yaxshi kayfiyat va sihat salomatlik tilagan holda bugungi ko'rsatuvimizni boshladik. Hurmatli do'stlar, studiyada telefonimiz ishlab turibdi. Bemalol tashrif buyurgan mutaxassislarga o'z savollaringiz bilan murojaat qilishingiz mumkin. Bugungi mavzuimiz yana onkologiya. Chunki sizdan aynan mana shu mavzuni batafsil yoritib berishimiz uchun xatlar kelmoqda va sizdan kelib chiqqan savollardan kelib chiqqan holda bugungi mehmonlarimizni taklif qildik. Va hozir studiyamizga taklif qilingan mehmonimizni sizlar bilan tanishtirmoqchiman. Toshkent shahar onkologiya markazi bo'lim mudiri, tibbiyot fanlari nomzodi, onkojarroh Umidjon O'rmonov. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Marhamat, sizni studiyani bu tomoniga taklif qilaman. Bugungi mavzuimiz yana onkologiya, chunki bir necha sonlarimizni aynan mana shu mavzuga qurishga harakat qilyapmiz. Savollar juda ham ko'p. Muxlislarimizdan telefon orqali salomatlik formulasi chati orqali savollar kelmoqda. Lekin keling, bugungi ko'rsatuvimizni yana bir bor onkologiya o'zi nima va bu kasallik nimadan kelib chiqish sabablarini ham tushuntirib o'tsak. Assalomu alaykum, yana bir bor juda ham muhim, eng og'ir temalardan birini yana ko'taribsiz. Onkologiya bu o'smalarni o'rganuvchi fan. O'smalarni biz ikki turga bo'lishimiz mumkin: yaxshi sifatli hamda yomon sifatli. Onkologiya bu organizmda to'qimalar bor. Bu to'qimalar ma'lum bir vaqtdan so'ng albatta o'lishi kerak, ya'ni apoptozga uchrashi kerak. Onkologiya qachon sodir bo'ladi yoki onkologiya qachon rivojlanib ketadi? Normada har bir tirik organizmda qonda onkologik hujayralar bor, lekin immunitetning hisobiga shu hujayralar qandaydir normada o'zini normasida ushlab turiladi. Vaqtlar o'tib shu to'qima, ya'ni hujayra shu apoptozga, ya'ni o'z o'limiga uchramasa, ya'ni keyinchalik ham yashashda davom etsa, keyinchalik bu to'qimalardan boshqarib bo'lmaydigan hujayralar, ya'ni onkologik hujayralar paydo bo'ladi. Keyinchalik bu hujayralar ko'payib, vaqt o'tishi bilan albatta onkologiya paydo bo'ladi. Demak, mana shu sabablarga ko'ra uxlab yotgan aynan shu hujayralar sekin asta o'sishni boshlaydi. Da, xuddi shunday. Biz o'tgan hafta bir ko'rsatuvimizni ko'krak bezi saratoniga bag'ishlagandik, chunki statistikaga ko'ra ushbu saraton pog'onada hisoblasa o'sha birinchi, ikkinchi o'rinlarni egallar ekan, lekin aynan bizning regionda oshqozon saratoni ko'proq uchrar ekan. Buni sababi nima? Oshqozon saratoni, bilasizmi, hozir dunyo miqyosida biz respublikamizda hali hali ko'p muammolari hal qilinmagan yo'nalishlardan biri. Agar statistika qaraydigan bo'lsak, butun dunyoda oldingi yil 1 million 100 mingta oshqozon saratoni aniqlangan. Bizning respublikamizda esa agar erkaklar va ayollarni oladigan bo'lsak, как раз ko'krak usti bezi saratonidan keyin oshqozon saratoni ikkinchi o'rinda turadi. Sabab bizning asosiy sabablardan biri bu bizning noto'g'ri ovqatlanishimiz. Ya'ni faqat shumi? Bu emas, chunki buni sabablari ko'p. Keling, shu sabablarni aytib o'tsak, chunki ba'zi hollarda shunday insonlarni uchratamanki, ular sog'lom ovqatlanishadi, sog'lom turmush tarzini ham olib borishadi, lekin qayerdadir organizmda nimadir noto'g'ri ketadiki, shu saraton boshlanadi. Shunda savol tug'iladi: nimaga men to'g'ri ovqatlanganman, alkogol ichmaganman, tamaki mahsulotlarini chekmaganman, nima uchun bu kasallikka duchor bo'ldim degan savol eshitganman misol uchun. Agar oshqozon saratoniga sabablariga to'xtaydigan bo'lsak, bilasizmi, sabablari desak noto'g'ri bo'ladi. Unga olib keluvchi faktorlar bor. Faktorlar haqida gaplashamiz. Faktorlar haqida gapiradigan bo'lsak, ular ko'p, lekin hozir eng muhimlarini aytib o'tishga harakat qilaman. Birinchi asosiy faktorlardan biri bu o'z vaqtida davolanmagan oshqozon yarasi. Eng ko'p uchraydigan. Undan tashqari surunkali gastrit.
yoki şu oshqozon yarası hisobiga şu bemorda qachondir bir necha yil oldin agar rezeksiya ya'ni oshqozon qaysidir bir qismi kesib olib tashlangan bo'lsa, ya'ni rezeksiya bo'lgan oshqozonda keyinchalik onkologiya kelib chiqish ehtimoli juda yuqori. Hozircha juda ham nozik mavzuga to'xtalib o'tyapsiz, chunki O'zbekistonda bu operatsiya urfga kirib bordi. Ko'pchilik hatto qo'rqmasdan bu jarrohlik amaliyotini o'tkazyapti. Demak, faktorlar ichida bu ham bor. Siz aytmoqchi bo'lgan slif rezeksiya bu ozgina boshqacharoq faktor, bu boshqa narsa. Bundan tashqari, ayniqsa bizning noto'g'ri ovqatlanishimiz, ya'ni kanserogen bo'lgan ovqatlarni haddan tashqari ko'p iste'mol qilishimiz yoki og'ir ovqatlarni go'sht ayniqsa me'yordan ortiq qizil go'shtni iste'mol qilish ham oshqozon hamda yo'g'on ichak saratoniga olib kelish ehtimolini keltirib chiqaradi. Yoki alkogol mahsulotlari, spirt mahsulotlari. Eng muhim boyaga savolingizga javob, nima uchun spirtli ichimliklar ichmaydi yoki men to'g'ri sog'lom turmush tarzini olib boraman, lekin nima uchun menda onkologiya paydo bo'ldi? Bunaqa savollarni biz har kuni eshitamiz. Bu yerda bilasizmi, genli mutatsiya, ya'ni genetik moyillik degan narsa bor. Bu degani, agar bir insonda oshqozon saratoni bo'lgan bo'lsa, keyingi avlodda 10%gacha ham oshqozon saraton, ya'ni oshqozon to'g'richa yo'g'on ichak saratoni kelib chiqish ehtimol albatta bo'ladi. Ya'ni 100 ta bemorni oladigan bo'lsak, shulardan 10 ta 15 tasidan so'rasak, shu bemorlarning yuqori avlodi otasi bo'lishi mumkin, onasi bo'lishi mumkin, bobosi yoki buvisida albatta saraton bo'lgan. Ya'ni nasl surish. Aynan oshqozon saratoni bo'lsa ham, boshqa saratonlar bo'lishi mumkin. Da, boshqa saratonlar bo'lishi mumkin. Faqat oshqozon emas, oshqozon yo'g'on ichak, oshqozon yoki o'pkaga o'tishi mumkin, lekin saratonga moyillik bor genda. Demak, aynan shu insonlar ehtiyot bo'lib, o'zlarini har yil tekshiruvlardan o'tkazishlari kerak. Bunaqa bemorlarimiz, biz agar o'sha analiz o'rganganimizda, bunaqa bemorlarimiz bizning alohida bazamizda, ya'ni bular oddiy tekshirish emas, chuqurlashtirilgan tekshirishdan o'tishadi. Ular bizning kontrol, ya'ni bizning nazoratimizda bo'lishadi. Bir necha soniyadan keyin davom ettiramiz O'zbekiston telekanalida e'lonlar vaqti. Hurmatli teletomoshabinlar, O'zbekiston telekanalida salomatlik formulasi davom etadi. Biz jonli efirdamiz. Onkologiya haqida, xususan oshqozon saratoni haqida suhbatimizni davom ettirar ekanmiz. E'lonlar vaqtida bizning studiyamizga yana bir mutaxassis kelib qo'shildilar. Ularni tanishtirib o'taman. Tibbiyot fanlari nomzodi, shifokor, kimyoterapevt Odil Qobilov. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Biz esa keyingi savol bilan sizga murojaat qilamiz. Eng asosiy savollardan biri bu albatta belgilari. Chunki saratonni birinchi va ikkinchi bosqichi osonroq kechadi, uni davolash ham osonroq, ya'ni orqaga qaytarish, hech bo'lmasa remissiyaga kirgizish oson. 3-4 bosqichlari qiyinroq. Shuning uchun aynan shu belgilarni vaqtida sezish uchun inson nimalarga ahamiyat berish kerak? Bilasizmi, oshqozon saratoni belgilari ozgina boshqa kasalliklarni bir xil bo'lgani uchun bemorlarimiz, ming afsuski, bizga ko'pincha ozgina o'tib ketgandan keyin kelishadi. Ko'pincha og'ir ahvolda kelishadi. Uning belgilari saratonning qayerda joylashganligiga bog'liq. Agar kir urish qismi, ya'ni kardial qismida yoki tanasining yuqori qismida yoki qizil o'ngach tugab turib oshqozonga o'tish joyida joylashgan bo'lsa, bemorlarimiz ko'pincha bizning oldimizga shu ovqat yeganda ovqatning o'tmasligi, ya'ni disfagiya bilan kelishadi. Shu bemor bilan gaplashib o'tirganingizda so'raysiz, qachon boshlandi, nimadan boshlandi deganingizda aytadiki, doktor deydi, birinchi qattiq non o'tmadi, keyin go'sht o'tmay qoldi deydi. O'shanda ham nimagadir doktorga kelishmagan. Nima bo'ldi menga? Nima uchun non o'tmayapti? Ondan keyin borib, ular bemorlarim faqat suyuq narsa ichib o'tadi, chunki qattiq narsa o'tmaydi. Agar shu boshlangandan keyin ham doktorga bormasa, keyinchalik suv ham o'tmaydi, chunki o'sha oshqozondagi saraton o'sma o'sha ovqat o'tish yo'lini sekin-sekin o'rab bekitib qo'yadi. Bu agar oshqozonning yuqorisida joylashgan bo'lsa. Agar oshqozonning kichik egrilikda joylashgan bo'lsa, ko'pincha bemorlarimiz bizga qon ketish asoratidan kelishadi.
Nima uchun? Chunki kichik egrili oshqozonning eng katta-katta qon tomirlari arteriyada joylashgan. Agar oshqozonning chiqib ketadigan qismi, ya'ni antral qismida joylashadigan bo'lsa, u ham o'sha o'sma o'sib ko'pincha agar ovqat yo'lini bekitib qo'ysa, qusish, ya'ni ovqat yegandan keyin hazm bo'lmasdan qayta tashlash bilan kelishadi. Lekin eng birinchi boshlanadigan belgisi bu har doim shu oshqozon sohasidagi og'riq yoki ovqat yegandan keyin yoki ovqat yeyishdan oldin. Bu odatda yarim yilgacha davom etadi. Ko'pincha bemorlarimiz omez yoki har xil shu og'riq qoldiruvchi dorilarni ichib yuraverishadi. Undan tashqari yoki bemorlarimizdan gaplashganda aytishadiki, ya'ni asosiy sabablardan biri bu tualetga kattasiga axlatga borishganda axlatning qorayishi. Bu degani shu oshqozondagi o'sma qonayapti, ya'ni o'sha asoratga uchradi. Nima uchun qora? Qon qizil deyish mumkin. Qonni rangi qizil. Qon qonagandan keyin lekin oshqozonda ham o'zini kislotasi ishlab chiqariladi. Oshqozon kislotasi. Shu ikkalasi bir-biri reaksiyaga kirib reaksiya kirishib qora rangga aylanadi. Shuning uchun axlat qora rangga aylanadi. Buni belgilari ko'p. Yoki ko'p bizga bemorlarimiz bir soatda kelishadiki, qorinda suv yig'ilib, qorining kattalashib ketishi. Buni asit deymiz. Shu o'sma kattalashib, asorat berib, boshqa joyga tarqab turib, ya'ni suv ishlab chiqarganda asit bilan bizga kelishadi. Siz hozir yuqorida aytgan belgilar bu deyarli o'sha 3-4-bosqichli albatta belgilari. Lekin inson shifokorga borishi uchun baribir qanaqadir durchasiga aytganda zvonochik bo'ladi. Misol uchun yengil ko'ngil aynashishi mumkin, chunki o'sha yazva bo'lishi mumkin, gastrit bo'lishi mumkin, o'shandan kelib chiqqan qanaqadir o'zgarishlar bo'ladiki, biz demak men hozir shifokorga borishim kerak, hech bo'lmasa zond yutib o'zimni tekshirtirib olishim kerak degan belgi nima? Belgi bu og'riq. Oshqozon sohasidagi og'riq. Yoki ovqatdan oldin yoki ovqatdan keyin albatta o'zi 35 yoshga o'tgandan keyin onkologlar bizga rekomendatsiya beramiz. 35-38 dan keyin hatto 1 yilda bir marta albatta dispanserizatsiya, ya'ni o'zini tekshirish. Bunga kolonoskopiya, ya'ni yo'g'on ichakni ko'rish, ko'krak qafasi rentgeni, qorin bo'shlig'i uzisi va albatta gastroskopiya, ya'ni xalqimiz tilida aytganda shlang yutib turib, shu oshqozonni, qizilo'ngachni va 12 barmoqli ichakning boshlanish qismini ahvolini bilish. Misol uchun, agar yara bo'ladigan bo'lsa, shu yarani o'z vaqtida davolab, shu oshqozon saratoni kelib chiqishini oldini olish. Yuqorida fikr bildiryapsizki, hamma narsa yaradan boshlanishi mumkin deyapsiz. Lekin o'sha yazvasiz, yarasiz boshlanadigan saratonlar bormi? Bor, bular bunga asosiy olib keladigan bu surunkali atrofik gastrit. Shular orqali yarim yil, bir yil bemorlar yurgandan keyin bu bilasizmi, har bir surunkali shamollash o'z vaqtida davolanmasa bu faqat oshqozonda emas, boshqa organlarda ham keyinchalik albatta saratonga olib kelishi mumkin. Oshqozon sohasida gaplashyapmiz, oshqozon haqida gaplashyapmiz. Oshqozonda siz aytganga misol bu oshqozonning surunkali atrofik gastriti. Demak, belgilarini teletomoshabinlarimizga tushuntirib o'tdik. Xastalik ko'proq kimlarda uchraydi? Erkaklardami, ayollardami? Xastalik ko'proq bu erkaklarda 60 yoshdan yuqori yoshda uchraydi. Demak, aynan mana shu yoshdagi erkaklar o'zlariga e'tiborliroq bo'lish kerak. Oshqozon saratonining kelib chiqish sabablaridan yana biri bu albatta spirtli napitkalarni ichish yoki sigaret chekish, tamaki mahsulotlarini chekish, bular asosan erkaklarda uchraydi. Va erkaklar ko'proq noto'g'ri ovqatlanishga moyil bo'lishadi ayollarga nisbatan. Buni ham inobatga olish kerak. Keling, kasallikni bosqichlari haqida ham gapirib o'tsak, chunki mana yuqorida to'xtalib o'tdik, o'sha oxirgi bosqichlarida nima bo'lishini boshidan tushuntiramiz, marhamat. Oshqozon saratonida 4 ta bosqich bo'lib, 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi bosqich. 1-chi bosqich bu eng yengil, eng boshlanish bosqichi bu. 4-chi bosqich esa eng og'ir bosqichi bu. Odatda 1-chi bosqichda, 1-chi, 2-chi bosqichlarda asosan bu o'sma oshqozonning ichida joylashgan. Ya'ni o'sha oshqozon qavati stenkasi 4 qavatdan iborat, bu shuning ichida joylashgan. 3-chi bosqichdan boshlab turib,
Odatda birinci, ikinci bosqichda hozirda yangi onkologik standartlarga ko'ra xirurgik yo'l bilan buni davolash kerak. Agar uchinchi bosqich bo'ladigan bo'lsa, bu degani oshqozonning atrofidagi limfa tugunlariga ham metastaz bor. Metastaz degani o'zimizni oddiy tilda aytganda shu o'smaning saratonning bolalar, ya'ni tarqalgan formasi. Agar limfa tugunlariga tarqagan bo'lsa, uchinchi bosqich aniqlandi. Agar bemorda oshqozon saratonining asoratlari bo'lmasa, bu nima degani? Stenoz, aytib o'tganimizdek, yo'li bekilib qolmagan yoki qon ketish yoki yemirilish bo'lmasa, albatta birinchi bosqich bilan operatsiya oldingi kimyoterapiyasi o'tkazish kerak. Maqsad nima o'tkazishdan? Shu zararlangan limfa tugunlarini kimyoterapiya yo'li bilan o'ldirish. Bu birinchisi, ikkinchisi shu bir xil paytda shunaqangi bo'ladiki, shu o'sma qo'shni organga o'sib o'tgan bo'lishi mumkin. Oddiy misol oshqozon osti beziga o'tib o'tgan bo'lishi mumkin yoki qanaqadir bir qon tomirga o'sib o'tgan bo'lishi mumkin. Yoki ko'pincha yaqin 3 kun oldin qildik, jigarning chap bo'lagiga o'sib o'tgan bo'lishi mumkin. Shu kimyoterapiya qilganimizda shu o'sma kichkinalashib, shu o'sib o'tgan joydan qaytadi orqasiga. Shunda operatsiya qilish amaliyoti sal osonlashadi bizga. Undan tashqari bizda onkologiyada bor 2 yillik yashash, 5 yillik yashash, 10 yillik yashash. Shu agar operatsiyadan oldingi kimyoterapiya qilinsa 3-chi bosqichda, shu 5 yillik yashash yanada yaxshilanadi. Endi oxirgi 4-chi bosqich bu oxirgi bosqich, og'ir bosqich. Bemorlarimiz ko'pincha bizga 4-chi bosqichdan kelishganda og'ir ahvolda kelishadi. Asosan 4-chi bosqich nima degani? 4-chi bosqich bu oshqozonda o'sma paydo bo'ldi. Paydo bo'lgandan keyin boshqa organga, misol uchun oshqozon asosan jigarga yoki o'pkaga metastaz beradi. Ya'ni bolalaydi. Yoki suyaklarga berishi mumkin, skelet suyaklariga yoki boshqa organga, qoringa tarqalishi mumkin. Ya'ni tarqalgan formasi atrofga tarqaladi. Bu shunda 4-chi bosqich oshqozon saratoni bo'ladi. Bunda taktika agar o'sma asoratlanmagan bo'lsa, birinchi etap bilan albatta kimyoterapiya qilinadi. Ya'ni shu o'sishda, ya'ni o'smaning o'sishini to'xtatish yoki shu narsani kichkina qilish. Bu 4-chi bosqichda asosiy qiladigan ishimiz shu bemorlarimizga yordam berish, uning hayot sifatini yanada yaxshilash. Shuning uchun oshqozonda 4-ta bosqich bor. Keling, hozir hamkasbingizga yuzlanamiz, chunki siz yuqorida kimyoterapiyani tilga oldingiz. Demak, davolash nimadan boshlanadi? Bosqichiga qarab albatta. Demak, davolanish bu o'sma kasalligini klinik instrumental tekshiruv xulosasiga asoslanib daraja qo'yilganligiga qarab boshlanadi. Oshqozon saratoni, demak, birinchi bosqichda bu xirurgik jarrohlik amaliyoti amalga oshiriladi. Ikkinchi, uchinchi bosqichlarida jarrohlik amaliyotidan oldingi noadjuvant kimyoterapiya qilinadi. Bu noadjuvant kimyoterapiya 2 va 4 kursdan iborat bo'lishi mumkin. Oshqozon saratonini kimyoterapiyasini amalga oshirishda tabiiyki u oshqozon saratonining gistologik turiga qarab kimyoterapiya muolajasi tavsiyasi beriladi. Va demak, oxirgi zamonaviy klinik instrumental tekshiruvlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, demak, faqat gistologik tekshiruv bilan chegaralanib qolmasdan immunogistoximik va molekulyar genetik tekshiruvlar amalga oshiriladi. Bular o'sha gistologik tekshiruv xulosasini yanada chuqurroq tekshirish usuli hisoblanadi. Bu ikki usul va tekshirilgan bu ikki usul xulosasiga asoslanib bemorlarga qandaydir ma'noda u yoki bu turdagi targent yoki immunoterapiyalar qo'shiladigan bo'lsa, kimyoterapiya fonida, demak, bu tabiiyki bemorni kasallikni davolanishiga ijobiy natijalarga olib keladi, yaxshilanishiga yanada yordam beradigan usul hisoblanadi. Mana hozir target dedingiz, u nimadan iborat?
Demek targen bu nişon hisoblanadi, ya'ni immunogistoximik yoki molekulyar genetik tekshiruv xulosasiga ko'ra qaysidir dori u yoki bu turdagi doriga nisbatan o'smani sezuvchanligi aniqlansa va o'sha nishon hujayrasiga taalluqli bo'lgan o'sha ili targent ili ximiya etat immuno preparatini bemor organizmiga yuborganingizda o'sma ximioterapiyaga nisbatan ko'proq sezuvchanligi oshadi va o'smani kichraytirish darajasi kimyoterapiyaga nisbatan ko'proq bo'ladi. Bu degani ya'ni tezroq chekinadi. Tezroq chekinadi, kasallik tezroq chekinadi degani. Tashakkur tushuntirib berganingiz uchun. Keyingi savol bilan yana sizga murojaat qilmoqchiman. Yuqorida biz yana orqaga qaytamiz bir qadam. Tekshiruv usullari haqida gapirdik. O'sha bir yilda bir marta hech bo'lmasa borib inson o'zini tekshirtirish kerak. Yo'q, nechtadir tekshiruv usulini sanab o'tdingiz, lekin hamma ham uni qanday va qayerda o'tkazilishini bilavermaydi. Chunki xususan mana hozir savollar kelyapti, deyarli barchasi viloyatlardan. Keling, tushuntirib o'tamiz. Misol uchun o'sha xalq tilida aytgan, siz shlang dedingiz, men zond dedim. Şu tekshiruv qanday va qayerda o'tkaziladi, kolonoskopiya nima? Bir og'iz tushuntirib o'tsak. Bilasizmi, onkologiyada to'g'ri qo'yilgan diagnoz bu degan 50%, ya'ni bemor sog'aydi degani. Juda muhim. Bemorlarimiz kesa aytaman, bir hafta tekshirishdan o'tasiz, 5 kun o'tasiz, sabr qiling, chunki to'g'ri qo'yilgan diagnoz biz hech narsani propuskat qilishimiz kerak emas, sizga to'g'ri diagnoz qo'yish kerak, shunda siz yuqori sifatli davolanasiz. Oshqozon saratonida birinchi qilinadi, agar shubha bo'ladigan bo'lsa, birinchi qiladigan ishimiz bu fibrogastroduodenoskopiya. Ya'ni o'sha kamera orqali kirib, shu qizil o'ngachdan boshlab turib, oshqozon 12 barmoqli ichakning yuqori qismini ko'rib, shu o'zgargan joydan yoki o'smiga shubha bo'lgan joydan albatta biz bir kusok, ya'ni namuna olishimiz kerak. Demak, hozir aynan shu zamonaviy texnik asboblar buni o'tkazishga imkon beradi. Beradi, albatta. Shu o'smani olib turib, biz uni gistologik tekshiruvga, ya'ni xalqimiz tilida ekishga beramiz. Ana o'shanda biz bu o'zi o'smami yoki boshqa narsami yoki shu o'sma bo'lsa yaxshi sifatli o'smami, yomon sifatli o'smami, shu savollarga javob olamiz. Aytaylik, yomon sifatli o'sma chiqdi, saraton chiqdi. Undan keyin nima? Undan keyin agar o'sma ras oshqozonida biz o'sma topdik, biz uni atrofidagi boya aytib o'tganimdek limfa tugunlar va boshqa organlarning ahvolini bilishimiz kerak. Ya'ni ularga metastaz borganmi yo'qmi? Chunki boshqa organda topilgan 1.5 santimetrlik metastaz bu stadiyani, ya'ni bosqichni o'zgartiradi. Bosqich o'zgardi degani bu shu bemorga qilinadigan davo usuli o'zgaradi. Ya'ni ximioterapiya qilish kerak bo'lsa, xirurgiya qilish kerak, xirurgiyani umuman boshqa yo'nalishga o'zgartiradi, ya'ni ximioterapiya o'zgartiradi. Shuning uchun agar oshqozon saratonida albatta qorin bo'shlig'ini kompyuterna tomografiyani MSKT tomirga, venaga kontrast, ya'ni yod saqlanadigan tarkibida yod bor, kontrast yuborib qilish kerak. Kontrastsiz ko'rinmaydi. Kontrastsiz ko'rish onkologiyada ko'rishning iloji yo'q. Nima uchun? Agar oddiy shu xalq tiliga hamma tushunish uchun tushuntiradigan bo'lsam, kontrast yuborgandan keyin ma'lum bir vaqt qarab turiladi va bemorga kompyuterni tomografiya qilinadi. Shu ma'lum bir vaqtda shu yuborilgan kontrast o'sha qorin bo'shlig'iga hamma joyiga tarqaydi va kompyuter qilinganda shu qayerda onkologik muammo, problema bo'lsa shu organizmda, yani qo'pol qilib aytganda ular lampochkaga o'xshab yonadi va bizga yanada ko'proq ma'lumot beradi. Mana ko'rib turibmiz. Shunaqaroq, bu sal boshqacha tekshiruv, lekin shunga o'xshaganroq. Shunga o'xshagan tekshiruv. Kolonoskopiya. Kolonoskopiya bu yo'g'on ichak. Yo'g'on ichakni anus orqali, kamera orqali tekshirish. Bunga ko'plar qarshilik qiladi, ayniqsa erkaklar bilaman, bu tekshiruvni yaxshi ko'rishmaydi, lekin juda ham zarur va effekti katta tekshiruvlardan biri. Bu juda ham zarur, ayniqsa agar avlodida qanaqadir saraton bo'lsa, bunaqa 40 yoshdan o'tgandan keyin albatta bo'yib aytib o'tganimdek gastroskopiya, kolonofibroskopiya albatta qilish kerak.
Şu eğer saraton aniqlanadigan bo'lsa ham birinchi bosqichda aniqlansa şu bemorlarimiz eğer kerak bo'lsa xirurgiya operatsiya qilamiz va bemorlarimiz qo'pol qo'yatganda bizdan ozod bo'lishadi ular faqat biz keyinchalik nazoratimizda bo'lishadi. Hozir bir narsani teletomoshabinlarimizga aytib o'tmoqchiman chunki aynan siz aytgan tekshiruvlar biroz yoqimsiz, og'riqli tekshiruvlar, lekin zamonaviy meditsina bir joyda turmayapti. Hozir bu tekshiruvlarni, misol uchun shaxsan o'zim qilganimda ham qisqa muddatli dori preparatlarda uxlatilib, og'riqsiz o'tkazilyapti. Shuning uchun bir yilda bir marta o'zingizga e'tibor berishga vaqt toping azizlar. Muxlislarimizdan kelgan savollarga o'tamiz. Viruslar ham saraton chaqiradimi? Otam 2021 yilda koronavirusni og'ir o'tkazdi va shu yili oshqozon osti bezida saraton aniqlandi. Ungacha otam juda faol va sog'lom inson edilar. Koronavirus pandemiyasidan keyin saraton kasalliklari ko'paydimi debdilar. Koronavirus kasalligidan keyin bilasizmi, hozir koronavirus kasalligi hali oxirgacha o'rganilmagan kasalliklar turiga kiradi, chunki biz uni 3 yil oldin paydo bo'lgan bo'lsa, biz uni endi o'rganish boshladik, uni asoratlariga duch keldik. Biz onkologiyani ko'paytiradi deb bu mani o'zimni fikrim, hali men ayta olmayman, chunki o'sha koronavirus bo'lgan paytda скорее всего, ещё иммунитет tushib ketgan, endi biz bilamizki, immunitet bilan onkologiya har doim bir-biriga yaqin yuradi. Bu xabar gap bor, onkologiya bu xafa bo'lganlarning kasalligi. Nima uchun? O'sha xafa bo'lganda, ya'ni inson depressiya yoki stressda yurganda uning immuniteti tushib ketadi. Immunitet tushdi degani onkologiya kelib chiqish ehtimoli yuqori. Shu bergan savol egasi ham skorey siyo shunaqa bo'lgan, ya'ni koronavirusga uchragan, boshqa bo'lgan, immunitet tushib ketgan, immunitet tushib ketishiga asosan shu saraton rivojlanib ketgan bo'lishi mumkin. Tashakkur. 30 yoshli sinfdoshimda oshqozon saratoni aniqlandi. Energetik ichimliklarni ko'p ichardi, shu sabab bo'lishi mumkinmi debdilar. Energetik ichimliklarning menimcha to'g'ridan-to'g'ri aloqasi yo'q. Energetik ichimlar ko'pincha bu asosan gastritga, oshqozon yazvasiga, oshqozon yarasiga olib keladi. Keyinchalik bular o'z vaqtida davolanmasa, bu aytib o'tganimdek, bu saratonga aylanish ehtimoli bor, lekin to'g'ridan-to'g'ri men hali biron bir ilmiy, dokazatli meditsina ilmiy maqola hali men o'qiganimcha yo'q. Ya'ni o'sha shunaqa ichimliklar to'g'ridan-to'g'ri onkologiya chaqiradi deydi. Ozdiradigan dorilarchi? Juda ham ko'plar iste'mol qilyapti. Shaxsan o'zimni bir tanishimda shunday bo'ldi. Keyinchalik mana shu og'ir diagnoz qo'yildi. Turtki bo'lishi mumkinmi? Teoretik bo'lishi mumkin. Muntazam jig'ildon qaynashi saratonga olib kelishi mumkinmi debdilar. O'zim ham so'ramoqchi edim, yo belgi sifatida kelishi mumkinmi? Nima sifatida? Belgi sifatida, masalan, jig'ildon qaynaversa. Jig'ildon qaynashi deb bu ham oshqozon saratonining oshqozon saratoni bor degan emas, oshqozon ya'ni yazva yarasida ham jig'ildon qaynashi mumkin. Pishvot bareta borda, bunda ham da jig'ildon qaynashi mumkin. Agar pishvot o'sha qizilungachning sfinkter yaxshi ishlamasa, unda ham jig'ildon qaynashi mumkin. Yana o'sha oddiy narsa, shunchaki borib turib bir marta gastroskopiya qilib, shu savolga javob olish kerak. O'zini qiynamasdan. Umumiy qon analizi orqali oshqozon rakiga shubha qilish mumkinmi deb? Yo'q. Hech narsa o'zgarmaydimi? Bitta narsa bor, misol uchun umumiy qon analizi topshirganda gemoglobin yaqinda bemorimiz keldi, o'zim qabul qildim, gemoglobin 40. Normalda 120-140 bo'lish kerak. 40 bu degani yo'g'on ichak buran juda qon ketyapti. Yoki oshqozondan qon ketyapti, yoki o'sha qizilungachdan qon ketyapti, yoki u bemorda qanaqadir gematologik muammosi bor. Shunda bemorlarimizni biz tekshirishni boshlaymiz. Eng birinchi qiladigan ishimiz bu oshqozonni gastroskopiya qilish. Oshqozonda bemorni gastroskopiya qildik, unda oshqozon saratoni aniqlandi. Ya'ni oshqozon agar gemoglobin 40 bo'ladigan bo'lsa, bizda podozreniya bo'lishi mumkin. Yoshini ko'ramiz, o'zining habitusi, ya'ni bemorning ko'rinishini qaraymiz. Anamnez so'raymiz, ozding, ozmading. Hozir ko'rinishi deyapsiz, demak ko'rinishida ham o'zgarish bo'ladi. Bor. Nima bo'ladi? Odam ozib ketadimi? Odam ozadi. Ya'ni sababsiz ozish. Juda tez ozadimi? Ozadi, tez ozadi. Agar o'sma asoratlanishi boshlansa, yemirilish, qon ketish yoki boshqa organlariga o'sib ketish odam nihoyatda tez ozadi. 20-30 kilogacha ozadi 3-4 oy ichida.
Çünkü menga yaqinda aytishdiki, hatta bir oyun içinde ham juda tez ozib ketgan insonlar bo'ladi. Demak, adam o'zini o'sha tanasida o'zgarishlar his qilsa, o'sha ozsa ham tezda shifokorga murojaat qilish kerak. 2016 yili onam bachadon bo'yni saratonidan vafot etgan, o'shanda shahar onkologiya dispanseriga ishimiz tushgan. Nur terapiya uchun nihoyatda katta navbat bo'lardi, ba'zan apparat ishlamay qolardi. Hozir sharoit qanday, bemorlarga qulaylik bormi? Nur terapiya haqida gapirmaymiz, lekin boshqa sharoitlar haqida gapirib o'tsangiz. Demak, hozir Toshkent shahar onkologiyasida bizlar markazimizda demek onkologiya sferasida qo'llanilishi mumkin bo'lgan barcha davo turlari qo'llaniladi. Jumladan o'sha zamonaviy davo turlaridan kimyoterapiya, immunoterapiya va maloinvaziv operatsiyalar oxirgi paytda bizlar klinikamizga yo'lga qo'yilgan. Ular aytibdilar ki, nur terapiyasi va yo'q, mana nihoyatda katta navbat bo'lardi deyaptilar. Hozir ham shundaymi? Bu masala bo'yicha klinikamizda demak, hozirgi vaqtda 2 nur apparati faoliyat yuritmoqda. Demak, bular bo'yicha kerakli chora-tadbirlar ishlab chiqilgan klinikamizda hozir navbat bo'ya aytilganidek juda ham ko'p emas. Savollar juda ko'p. Bugun studiyamizga keladigan mehmonlarimiz ham bor. Hurmatli teletomoshabinlar, qisqa tanaffusdan keyin biz davom etamiz. Hurmatli teletomoshabinlar, salomatlik formulasi jonli efirda va bizning studiyamizda mehmonlarimiz bor. Ularni birin-ketin tanishtiramiz. Assalomu alaykum. Marhamat, o'zingizni tanishtirsangiz. Men Ismat va Gulchehra. 52 yılda tug'ilganman. Sergelidan keldim. 2 ay bo'ldi operatsiya qilganlariga, mana Umidjon Butabekovich operatsiya qildilar. Oshqozonimda og'riq bilan dori ichib yuraverdim, Yaxshi bo'lib qolarman, yaxshimi, har kim aytgan naqalarini qilaverdim. Shuning ham oxiri bo'lmadi. Majburan tekshirtirishga kelsam, mayli sizga dori yozib beraman, 6 oygacha yaxshi yurasiz dedilar. Agar 6 oydan keyin yana qaytib kelishingiz mumkin. Bo'lmasa, operatsiya bo'lsa, operatsiya qilavering dedim. Shuning ham 30 noyabrda operatsiya qildilar. Xudoga shukr, yaxshiman hozir. Hech qatim og'rimayapti. Ancha o'zimga kelib qoldim. Rahmat bolam. Hozir doktorimga katta rahmat. Umrlari uzoq bo'lsin, bolalariga bosh bo'lib yursin. Doim hamisha obro'lari, martabalari bundan ham ulug' bo'lsin, professorlar bo'lib yursinlar bolam. Aytganingiz kelsin, chunki studiyamizga kelgan mehmonlar minnatdorligi menimcha har qanday reklamadan afzal. Nima sababdan murojaat qilganlar, qanday tashxis qo'yilgan? Men Gulchehra opam eslayman, bir yolg'on bo'lmasin, bir 15 kishi bilan kelishdi. Birinchi kirishdida shu doktor onamni qutqaring deb to'xtab, bir bemori ko'ring, ya'ni nima gap ekan o'zi, bir gaplashing-chi. Faqat onamni yordam bering. Mayli, yordam beraman. Eshikdan kim kirib kelsa yordam beramiz, muammo yo'q. Bir lekin gaplashing, kirib keldilar, gaplashdik. Tekshiruvdan o'tishgan. Bularda og'riq asorati va anamnezda qon ketish aytib o'tganimdek bo'lgan o'sha. O'sha o'sma yemirilib qon ketish boshlangan va og'riq asorati. Bular adashmasam bir 5 oy 6 oy faqat og'riq bilan yurgan, har xil dori ichgan, bir og'riq o'tib ketadi, yana qaytib keladi, og'riq kuchayadi, shunaqa yurishgan. Keldik, biz keldilar, biz bemorini to'liq tekshirdik, o'sha aytib o'tgandek gastroskopiya, ko'krak qafasini rentgen, kichik chanoq, ya'ni malli tazni uzi qildik, qorin bo'shlig'ini kompyuter qildik, oshqozon diagnozini qo'ydik. Oshqozon diagnozini va uning asoratlarini hisobga olib turib, bosqichini olib turib, men bularga hozirgi vaqtda sizga ya'ni xirurgiya, ya'ni jarrohlik amaliyotini bajarish kerakligini bularga tushuntirdim. Bularga men albatta tushuntirgandan keyin bularga men bemorga vaqt beraman, chunki bular o'ylab ko'rish huquqiga ega. Bular ertasiga kelishdi, doktor biz rozimiz. Bemorni yotqizdik. Bir 5 kunmi 7 kun tayyorladik. 30 noyabrda gastrektomiya, ya'ni oshqozonni butunlay olib tashlab, uning o'rniga ingichka ichakdan yangi oshqozon yasash amaliyotini o'tkazdik. Shunaqa amaliyot ham bormi? Bor. Shuni o'tkazdik. Mana ko'rib Gulchehra opa ahvollari yaxshi.
Hozirda shu maxsus dori, maxsus davo, ya'ni dori davosini olib yuribdilar. Biz periodik telefonda maslahatlashamiz yoki biron bir yordam kerak bo'lsa, keladi oldimga, buni nima qilishim kerak yoki telefonlashamiz har doim. Ahvollar yaxshi, mana o'z ko'rib turibsiz. Menimcha maqtash kerak yo'q. Bularda kimyoterapiya o'tkazilganmi yo'qmi? Kimyoterapiya hozir olish davridalar. Aha, endi. Demak, hozir sizga savol bilan murojaat qilmoqchiman. Demak, bu terapiya jarrohlik amaliyotidan keyin o'tkaziladi, shundaymi? Har doim ham o'tkaziladimi, yo'qmi? Har doim ham o'tkaziladi, qachonki o'sma jarrohlik amaliyotidan keyin olingan postoperatsion material deymiz, jarrohlik amaliyotidan keyingi a'zoni tarqalganlik darajasiga qarab va qanchalik darajada xavfli o'sma kasalligi tashxisi qo'yilsa, bular obligatoriy adjuvantli kimyoterapiya qabul qilishlar shart. Tashakkur. Hozir o'zingizni qanday his qilyapsiz, opajon? Mikrofonga gapiring. Hozir yaxshiman. Ovqatlanyapsiz, sekin-sekin, kam-kam. Kam-kam. Aha. Endi sekin-sekin endi ishtahaga kirib qolsam kerak deb o'zim ana qilma, yo yaxshiman, mana shuni ichishim kerak, ichmasam bo'lmas ekan deb o'zim ishontirib, lekin o'zim oshqozonimdek bo'lmaydi, hali ovqat talab qilmaydi-yu, lekin o'zim vaqtida ichishim kerak ekan deyman. Lekin hozir og'riqlar yo'q. Yo, og'riqlar yo'q, xudoga shukr. Eng asosiysi ba'zi hollarda shu bo'lib qoladi, chunki uzoq vaqt og'riqdan qiynalgan inson keyin og'riqdan forig bo'lganda shunaqa o'zini boshqacha his qiladi. Endi hozir Gulchehra opamda bir savol beruvdilar. Menimcha har kuni birinchi obxod qilganda ko'rsam, birim, bolam oshqozonsiz qanaq yashayman? Oshqozonsiz nima qilaman men? Qanaq ovqat yeyman men? Xola yaxshi bo'ladi. Men sizga o'rgataman, yosh bolani qanday o'rgatgan bo'lsa, xuddi sizga qanaq qilib yeyishni o'rgataman. Keyin xolamda hozir bitta narsa tuyg'u qolgan. Oldin qanaqa ovqat yesa og'riq bo'lardi sirasi. Hozir ham og'riq qoladi deb o'ylaydi. Shuning uchun og'riq bo'lishi mumkin deb ovqat yeyishdan ozgina qo'rqadilar. Hozir ko'p yeb qo'ysam og'riydi deb. Endi bu tushunsa, bular hammasi o'tib ketadi, bular endi hammasi hozirgina vaqt kerak. Endi psixologik tomonlari. Xolajon, avval sizni ko'rmaganman, lekin mana hozir tashqarida ko'rganimda siz yaqinda shu operatsiya o'tkazgansiz, shunaqa kasallikni boshdan kechirgansiz deb aytmagan bo'lardim. Ko'rinishingiz juda ham yaxshi, ko'z tegmasin. Rahmat. Men sizni har kuni ko'raman televizorda. O'zim o'rgilik. Kulishingizni qarang, ko'z tegmasin sizga. Bolalaringizga, nevaralaringizga bosh bo'ling. Doktorlarga ming rahmat. Yaxshi ham doktorlar bor ekan. Avvalo Xudoyu. Shunaqa doktorlar sababchi ekan. Mana shunaqa 71 ga to'lib 72 ga o'tdim. Mana bularni operatsiyadan keyin to'g'ri. Va'da berdim, qola. Va'da berdim. Qanday yaxshi. Xudoga shukr, rahmat hammalariga. Bundan buyog'iga faqat yaxshi kunlarga guvoh bo'ling. Rahmat. Kasal bo'lmang hech ham. O'zingizni ehtiyot qiling va eng asosiysi qayeringizdir og'risa chidamang. Darrov boring. O'zbekchilikka borar ekanmizda. To'g'ri, bola chaqa deysiz, o'tib ketadi deysiz, lekin sizning yoshingizda bu xavfli bo'lishi mumkin. Shuning uchun agar qayeringizdir bezovta qilsa, mana endi katta darsdan o'tdingiz, shuni сразу deganlaridek doktorga boring. Sizga katta rahmat bugun kelganingiz uchun. Va yana bir mehmonimizga yuzlanamiz. Assalomu alaykum. Marhamat. Assalomu alaykum. Doğru bir kadar şükür. Hadi ben doktorla ilk otu rahmet. Mali, ulan kıynamıyoruz. O siz yapar bir akalin. Nımadan başlayandı, kaçın operatsiya buldular? Bizani keserligimizi baharlarını ahır ahırlarda başlandı. Kana kadar tizleşip gitti şekillik. Şu bulan yani tekshiruv jarayoniga kelishimizga to'g'ri kelib qoldi. Shu bilan onkologiya markaziga keldik. O'rmonov Umidjon bilan uchrashdik, maslahatlashdik. Bu kasallikni biz 8 yanvarda katta operatsiya orqali shu darajaga yetib keldik. Mana shu 8 yanvardami? Kuni kecha. Kuni kechagi. Bu bemorimizni bilasizmi? Men hozir sal bularni birinchi marta ozini hayajon bor, shuning uchun ozini adashtirish yorishdi. Bo'lmadi, bu narsa o'tdi. Anamning ya'ni bemor so'zidan ko'ra, bular o'sha aprel oyidan beri o'zini bemor deb hisoblaydi. Agar adashsam to'g'rilaysizlar, muammosi yo'q. O'sha paytda og'riq boshlangan aprel oyida. Yaqinda 1 yil bo'ladi. Ular dori ichgan, boshqa qilishgan, iloji bo'lmagan. Keyin shu dekabr oxirlaridan dekabrda bizga murojaat qilishgan, biz tekshirdik.
agar yolg'on bo'lmasa, yolg'on bo'lsa yolg'on desa, mana o'zlari prime efirdamiz, shuncha odam kuzatishyapti. Bizga kelganda hatto suv ham icholmas edi. Suv. Qaring, agarda misol uchun o'sha aprelda o'zgarish his qilinganda, murojaat qilganda bosqichi boshqacha bo'lardi. Albatta. Albatta. Demak, juda vaqt yo'qotilgan. Boshqa dunyo, umuman boshqa bosqich, umuman boshqa taktika bo'lishi mumkin edi. Shunda orqaga qaytib bo'lmaydi. Endi biz faktni shunday insonlar ko'rib turibdi. Balki kimdir ertaga operatsiyaga kirar, balki kimdir endi o'sha og'riqni sezayotgandir. Biz bekorga bularni studiyaga taklif qilmaymiz, chunki bizni ko'rib turgan teletomoshabinlar o'zida qandaydir o'zgarish ko'rsa, darhol shifokorga borishi uchun, o'ziga e'tiborli bo'lishi uchun chaqiramiz. Demak, apreldan chidadilarmi? Aprel oyida biz endi o'zimizni mahalliy shifokorlarga murojaat qildik. Ko'rindi, oshqozonda bizda ko'proq mandiydi. Qanaqadir jig'ildon qaynash ko'proq bo'ldi. Shu og'riq o'xshagan narsalar bo'ldi. Shu taraflama davolanishga tushdik-da biz. Berilgan dorilar, berilgan tavsiyalar orqali mahalliy shifokorda lichenie olishimizga to'g'ri kelib qoldi, davolanishimizga. O'sha mahalliy shifokor sizlarga o'sha xalq tili bilan aytadigan zond yutishni aytmaganmi? Tekshirtiruvni yubormaganmi? Unaqa narsa og'riq kuchli bo'lmagan edi bizda. Og'riqsiz bo'ldi, ko'proq jildon qaynash bo'lgan bitta. O'sha taraflama davolanib borildi. Bu narsa bizda ko'proq noyabr oxiridan kuchliroq o'tishga boshlandi. Shu bilan biz tekshiruvlarga o'tishga harakat qildik. Zond yutqizganimiz o'zida bizda shu narsa sekin-sekin aniqlanishi berdi. Keyin operatsiyagacha yana o'ylashgan. Ya'ni dekabr oxirida kelishdi. Biz diagnoz qo'ydik. Endi inson suv ham icholmaydigan darajaga keldi. Biz bitta yo'li operatsiya. Nechinchi bosqich? 2B, 2C da adashmasam. Demak 2dan 3ga o'tish. Da. Bilasizmi, bu insonga faqat xirurgiya, ya'ni jarrohlik amaliyotini qilish kerak, lekin u ahvolda bu jarrohlikni qilishni iloji yo'q. Chunki bular praktik o'sha sidechka, ya'ni o'tirib olib keladigan katalkada kelishgan. Bizga esa bemorimiz qon analizlari, o'zini ahvol yaxshi bo'lishi kerak. Bularda oshqozon o'sha problemasi qizil o'ngashning tugab turib, oshqozonning boshlanish qismida joylashgan. Ya'ni ishqozon qaynagan. Shuning uchun bular o'sha ovqat yeyishdan problema, suv o'tishda ham daje problema bo'lgan. Biz nima qildik? Biz bemorimizga zond qo'ydik. Oshqozonga tushirdik. Zond orqali bularni qo'pol qilib aytganda 1 hafta 10 kun kamida ovqat berdik, boqdik-da. Undan tashqari kuniga biz 2 litr, 3 litr vena orqali dori, chunki bemor ozgan 15 kilo, 20 kiloga. Buni hammasini biz tiklashimiz kerak. Operatsiya qilgandan keyin organizmda qandaydir zapas bo'lishi kerak. Bularni biz birinchi tiklab turib, keyin operatsiya qilishimiz kerak. Bir adashmasam bir 20 kuncha tayyorladik bemorni. Har kuni 2 litr, 3 litr biyodan qilamiz, 1 litr, 2 litr biz zonddan beramiz. Qon analizlari ahvoli yaxshi bo'lgandan keyin hozir 8-yanvarda bu bemorimizga Garlika Asava dostupi bo'yicha, bu dostupning nomi Garlika Asava, ya'ni birdaniga qorin bo'shlig'i va chap ko'krak qafasi ni ochib turib, значит, oshqozonni butunlay olib tashlab, qizilo'ngachning pastki qismini kesib tashlab, boya aytib o'tganimdek, yangitdan biz oshqozon yasadik. Bunaqa bemorlarimiz reabilitatsiya vaqtida reabilitatsiya uchun kamida yarim yil, bir yil vaqt kerak. Bu shunchaki emas. Biz bu bemorlarimizni yosh bolani qanday yurish o'rgatasiz-ku, birinchi marta, birinchi, ikkinchi, uchinchi qadam. Biz bu bemorlar bilan xuddi shunday ishlaymiz. 5-6 kunda nima yeyish mumkin, nima mumkin emas, yoki bir oydan keyin nima yesa bo'ladi, nimani yesa bo'lmaydi.
yoki to'liq yeyish mumkin. Bular hammasini biz tushuntiramiz, bu bilan biz shug'ullanamiz, bu alohida o'z bir направление bu. Demak, bu borada nafaqat bemor o'ziga, balki uni yon atrofdagi odamlarga ham qandaydir mas'uliyat tushadi. Chunki bemor bu ahvolda endi o'ziga o'zi ovqat tayyorlay olmaydi. Albatta. Kimdir qarash kerak. O'sha maxsus, misol uchun blenderdan chiqarish kerakmi? Demak, to'liq kimdir qarash kerak bemorga. Bunaqa bemorlar alohida maxsus iloj bo'lsa tayyorlangan ano nima deydi yordam beruvchi inson yordam beruvchi bir insonga ega bo'lish kerak. Demak, shunday inson bo'lsa, agar odam o'ziga e'tibor bilan qarasa, bu kasallikdan sekin-astalik chiqib ketishi mumkin. Albatta. Bugun studiyamizga kelganingiz uchun sizlarga rahmat demoqchiman. Chunki operatsiyani boshdan kechirib, endi xolamga ancha vaqt o'tibdi, lekin siz yaqin kunlarda mana shu operatsiyani boshdan o'tkazib, bugun kelganingiz uchun men sizlarga juda katta rahmat demoqchiman har ikkalangizga. Sizlarni ko'rib, o'sha ekran ortida o'tirgan shunday tashxisga ega bo'lgan insonlar balki yugurib borib ertaga o'sha operatsiyani amalga oshirar. Chunki kimdir o'ylaydi-da, qilish kerakmi, yo'qmi deb odam ikkilanadi. Chunki butun boshli oshqozonni olib tashlash o'zi emas. Shuning uchun sizlarga Allohdan kuch so'rayman, sog'liq so'rayman. Yaqinlaringiz baxtiga sog'omon bo'ling. Har ikkalangiz va albatta barcha bemorlarga ham shu tilaklarimni bildirib o'tmoqchiman sizlarga va shifokorlaringizga katta rahmat. Hurmatli teletomoshabinlar, O'zbekiston telekanalida e'lonlar vaqti. Hurmatli teletomoshabinlar, salomatlik formulasi ko'rsatuvi davom etadi va biz shifokorlar bilan suhbatimizni ham davom ettiramiz. Har qanday kelgan mehmonlarimiz albatta malaka haqida gapirishadi, chunki shifokor malakali bo'lishi mumkin. Biz aytamizki, biz falonchi joyga yaxshi apparatga tekshiruvga bordik deymiz, lekin o'sha yerda ham malakali shifokor o'tirmasa, u apparat hech narsa bermasligi, kerakli narsani ko'rsatib bera olmasligi mumkin. Aynan sizda, sizning klinikangizda malaka oshirish uchun nimalar qilinmoqda? Ayniqsa oxirgi 2-3 yil ichida bilamizki, onkologiyada global, ya'ni yaxshi tomonga o'zgarishlar juda ham ko'p. Onkologiyaga bo'lgan e'tibor nihoyatda ko'p, kuchaydi. Oddiy misol o'zim misolimda 2022 noyabr oyida men Koreyada, Yujniy Koreya bundan dunyoning eng yirik klinikasidan bitta, klinikalardan biri bundan klinikasida bir oy bepul o'qib keldim. Bu buni o'sha borishi ham samolyot puli, borib yashash ham, ayniqsa o'qish puli butunlay davlat tomonidan qoplab berildi. Ya'ni agar bizning klinikamizda kimdir malakasini oshirib, shu qaysidir bir institutga yoki qaysidir bir uchrashdeniga borib, ya'ni dunyo tanigan institutga yoki klinikaga borib o'qimoqchi bo'lsa, hech qanday problema yo'q. Hozirda Sog'liqni saqlash vazirligi hamda davlat tomonidan butunlay qoplanib beriladi. Bu bizning klinikamizdan bitta men emas, qariyb 10-15 kishi borib keldik. Yarmimiz Turkiya Istanbulga, yana yarmimiz men qatorimda shu Yujniy Koreyaning Seul shahridagi eng katta yirik klinikalardan biri bundan klinikasiga borib o'qib keldik. Demak, u yerda bo'layotgan yangiliklar, o'zgarishlarni o'rganib, bizda tatbiq qilyapsiz. Da, u yerga borishdan asosiy maqsad shu oshqozon hamda yo'g'on ichak onkologiya sohalarida laparoskopik, ya'ni kam invaziv yo'llarni olib kirish va yanada rivojlantirish bo'lgan. Borishdan maqsad shularni hozir tatbiq qilish arafasidamiz. Demak, sizning fikringizcha har qanday shifokor albatta o'zini malakasini oshirishi kerak. Shifokor albatta emas, har kuni har soat oshirishi kerak. Nima uchun? Onkologiyada har hafta, har kun albatta qandaydir yangilik bo'ladi bu. Nafaqat onkologiyada, umuman olganda meditsina bir joyda turmayapti. Hozir sekin-astalik bilan vaqtimiz o'z poyoniga yetib bormoqda. Sizlarni studiyamiz markaziga taklif qilaman va xayrlashishdan avval muxlislarimizga maslahat berib o'tsangiz, profilaktika sifatida aynan onkologiyaga duchor bo'lmaslik uchun nimalarga e'tibor berish kerak? Bu juda ham oddiy. Ozgina o'zimizni sevishimiz kerak. Oz ko'p emas, ozgina. Bu nima degani? 35 ga masalan o'zim men 36 ga kirdim. Men
Belki onkologiyada ishlaganim uchun shuning uchun har yili bir marta albatta gastroskopiya qilaman. Aha. Men bilaman, shuning uchun men ishlayman. Agar 35 ga 40 ga kirgandan keyin albatta check-up, ya'ni gastroskopiya, aytib o'tganimdek kolonoskopiya, o'pka, значит, rentgeni, kichik chanoq va oshqo va qorin bo'shlig'i uzilarini qilishimiz kerak. Agar ayol kishi bo'lsa albatta ginekolog va mamolog ko'rigiga, agar erkak kishi bo'lsa albatta urolog ko'rigiga borish kerak. Shundagina biz o'zimizni ozgina sevishni, qadrlashni boshlaymiz. Bu onkologiyani oldini olishga harakat qilgan bo'ladi. Tashakkur, sizchi? Shu o'rinda bitta narsani aytmoqchiman. Har qanaqa surunkali kasallik oxir oqibat onkologiyaga olib kelishi mumkin. Bu degani surunkali kasalliklarga birinchi navbatda chalinishdan ehtiyot bo'lish kerak. Agar chalinish alomatlari bo'ladigan bo'lsa, uni zudlik bilan davolash choralarini ko'rish kerak bo'ladi. Tashakkur. Hurmatli teletomoshabinlar, shifokorlarimiz fikriga 100% qo'shilaman, chunki organizmimiz o'zi har doim belgi beradi. Shifokorga borish kerakligini bildirib turadi, lekin biz ba'zan ana shu belgilarga afsuski e'tibor bermaymiz. Og'riqlarga chidaymiz, vaqt o'tgandan keyin o'zi o'tib ketadi deymiz. Aslo unday emas. Og'riq sifatida yoki qandaydir o'zgarish sifatida belgi ko'rdingizmi? Albatta, shifokorga murojaat qilib tekshiruvlardan o'z vaqtida o'tishni unutmang. Bugungi ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Ertaga ham 16:00 da biz jonli efirga chiqamiz va ertaga qandli diabet xastaligi haqida, qanday biologik faol qo'shimchalar bu xastalikni oldini olishda va davolashda yordam berishi haqida suhbatlashamiz. Bizga biz bilan birga bo'lganingiz uchun tashakkur. O'zingizni ehtiyot qiling. Salomat bo'ling.